Oltinlarni qanaqa ajratishni o'rgataman sizlarga. Mana oddiy magnit, mana ko'rayotgan bo'lsanglar magnit, mana shu karneyli magnitidan ko'ryapsizlarmi? Endi qaranglar. Men hozir sizlarga ko'rsataman azorini. Mana qarang. Mana magnitga mana 1000 so'mlik tanga. Ko'rayotgan bo'lsanglar 1000 so'mlik tanga. Qani yopishganmi, yopishmaydi. Qani yopishdi. Значит, bunda hech narsa yo'q. Nol. Laboratoriya qilib o'zimiz aniqlab kirdik buni. Endi mana европейский pul bu. Yevropaniki bu. Ana endi ko'ramiz. Bunda bor yo'qligini bilamiz. Mana европейский. Mana. Ana ko'ryapsizmi? Yopishmayapti. Mana qarang, tappa yopishyapti mana. Mana endi ko'rasiz. Endi mana qilgan oltinlarimizni ko'ramiz. Mana qilgan oltinlar telefonlardan. Mana birontasi yopishmayapti. Mana kumush. Birontasi yopishmayapti kumushni. Ana endi bu medallarni ko'rasiz. Qarang, yopishmayapti. Endi mana igna banti. Ana yopishdi, ko'rdinglarmi? Mana yopishib qoldi. Yana ham ko'rsatyapman, mana yopishib qoldi. Endi домашний telefonlar bor-u, oldingi o'zimizni ota bobomizdan qolgan telefonlar bor. Mana bunaqa mikrofonli. Ana bularni ko'ryapsizlarmi? Mana qarang, yopishmayapti. Mana. Qani yopishadigan bormi, yo'qmi? Yo'q. Значит, bular kumush bular. Bular kumush bo'ladi. Ularni ham azorini chiqarib sizlarga ko'rsataman. Qanaqa kumushini olishini, qanaqa bo'lishini hammasini ko'rsataman. Instagram xalqim, iloji bo'lsa shunaqa magnit qilasizlar o'zlaringiz. Mana shunaqa oddiy kolonkadan, karneydan chiqadi. Mana magnit. Ko'ryapsizlarmi? Ana shu magnitdan. Endi bu kolonkamizni olsak, endi azorini chiqarib beraman. Bu kolonkani nimaga olasiz deydi ko'plar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, российский. Mana ko'rsatyapman. Hozir aytaman qancha vaqt chiqqanligini, bu yerda yo'q ekan, qaysi yil chiqqani. Ana buni kolonkada ham, bunda ham oltin bor. Mana sarig'ini. Ko'ryapsizlar mana. Mana yaqinroq olib boray. Sarig'i oltin bor. Mana sal uzoqroq olib boryapman mana. Bunda ham oltin bor. Endi buniki mana yopishmaydi. Mana bunday tegdirib ko'rsanglar bilasizlar o'tadi. Mana bunaqaga ham qo'yapman, mana yopishmayapti. Keyin buni katushkasida ham bor. Sariq. O'shanga magnitga tegdirib ko'rasizlar. Yopishmadimi, значит bir gap bor deydi. Ana xalqim Instagram. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ko'rsatyapman. Mana qilgan eritgan mana shu tillolarni mana ko'ryapsizlar. Mana.